أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: القول في شروطه. Hazır söz tavaf faaliyetinde. Tavafın sütunu konuşturup öttük anda şartları. Ve emma şurutuhu fe inne minha haddu mevda'ihi. Yani şartları içinde tavaf kıldığın urunun çekçigira belgileş meselesi var dedi. Yani tavaf nereden nereye geçiyor, nereden başlanıp nereye tükeydi o diyor. Ve cumhurul ulema ala ennel hicra minel beyt. Köpçülük alimler Hicr-i İsmail degan pakatamliq bir kichik o'yli var Kabe'nin bakımdaki. Şunu Hicr deb ataydi. Yani Hicr degan hujrda qilib unda pakatam to'sab qo'ygan yer demak. Hatimi deb ataydi. Demak shu pakatam so'qilgan kichik o'ylar 5-6 metr qildigani shu Kabe'ning ichi tavaji ko'pchilik alim. Wa anna man tafa bil bayti lazimahu idkhalul hijr fi. İçki tava bo'lgandan Kabe'ni tavaf qilgan kishi shu kichik ko'ylinimi tavaf doirasiga kirgizish kerak. Shuning sirtidan aylanish kerak dedi. Va annahu shartun fi sihhati tawafil ifoda. Tawafil ifodaninki to'g'ri bo'lish uchun bu bir shart dedi. Chunki tawafil ifoda yani rukn bo'lganki buni shart degan. Va qala Abu Hanifa va ashabuhu huwa sunnatun. Yani shu sirtidan aylanish sunnat demak. Şart sihha emas. Ama ikkisining farqi nima? Sunnat deganda bo'ldi. Sunnatni tark qilgan holatda joiz bo'ldi. Tavob bo'ldi dedi. Ammo shart sihha bo'lsa bu tavob faqat tigidan tavob hisob bo'lmaydi dedi. Hamda Hanafi mazhabining kitoblaridan belgilik aslida idza tafa jawfal hatim qada ma taraka minhu. O'sha tashab qo'yganni qazosini qildi debdi. In kana bi Makka, Makkada bo'lgan bo'lsa qazosini qildi ekan. Yani tashlab qo'ygan joyining ham shu sirtillam yetqirdim nuqlasi bo'ldi. Va in kana raja ila ahlihi fa alayhi dam. Demak bu nima bildirdi? Vojib degan qarashni. Demak Hanafi mazhabininki qarashini o'tirib qo'yishda toza joyda emas. Ya'ni Hanafi mazhabining qarashida bu vojib. Yoki Hanafi mazhabiga kuchga ega qarash vojib. Sunnat emas. Davom bo'lsa qatganay. Ha. Hanafi mazhabida degan sunnat degan qarashim bo'lishi mumkin. Lekin kuchga ega qarash vojib. وحجة الجمهور ما رواه مالك عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا حدثان قومك في الكفر لهدمت الكعبة ولصيرتها على قواعد إبراهيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم Hazreti Ayşe'ge navada sizning qavmingiz yaqinda kufrdan qutulib yana musulmon bo'lgan kishilar bo'lgan bo'lsa ben Kabe'ni çekiltip onu İbrahim aleyhisselam kopargan ulunun üstüge kopargan bulattım dedi. Demek ki şu hatimnimi Kabe'nin içine getirttim demek. Yani bir hadiste bunun zaman iki dervazı beklettim. Aldı akıllı yaptım. İki dervazı beklettim dedim. Hazır Türkçe'de hatimni getirse sıl uzun çatırak buldu. Aş hatim 6 gezme etrafında, 6-7 gez etrafında bir o'rin. Lekin buni asli Ibrohim alayhisalom, ashunda Ismoil alayhisalom bilan kelgan shu ulning ustiga bino qilgan. Keyin bu sal olib kelib Makkaga, sal olib ketgandan keyin qo'nirabimda, ozda ketgan, sal olib ketgandan keyin mushriklar buni qayta bino qilgan. Bino qilgan chaqda ular shu faqat halol pullaringni shundan ishlatinglar, harom aralashtirmanglar deb o'zaro tavsiya qilishib Şuandan keyin bu qancha pul chiqasimi uning muomala tijoratlarga harom aralashib ketgan bo'lg'achqa jazoni zina fohishidan kirim qilgan, bulang-talongdan kirim qilgan bo'lg'achqa pul yetishtirib qo'yilmay. Shunga inna qavmiga qasrat bihin nafaqa. Bu chiqim yetishtirib qo'yilmay, ashyaga tash nima qilmay, endi qo'yib qo'ygan. Shunga men mushriklarga voy bu Kabe'ni bunday u-ham-bu-ham qilyapti deb bir fitna fasad buloqqan bo'lsin demaydigan bo'lsam, islom rasmiy qalbiga o'rnab bo'lmadi bu xatmi. Men garchida u ham bilan qilsam hozir bo'ldi sal g'ulg'uli paydo bo'lib qoladi. Fitna fasad bo'lib shuna bunday holat qo'yib qo'ydim. Deb Rasululloh shu holatni qo'yib qo'ygan. Keyin
xalifaning vaqtida ashunda qolgan Abdullah ibn Zubayr xalifa e'lon qilib o'zini Makkada xalifa bo'lib turgan chaqda bu qayta ketib ekan. Ya'ni shu Rasululloh qilaman deganini qilib ekan. Chunki islomiyat qalbiga o'rnab bo'ldi. Unga qarshi chiqadigan, g'ulg'ul paydo qiladigan odam yo'q, hammasini to'g'ri tushundi deb ashuni to'liq bino qilgan. Shundan keyin Yazidmi, Abdulmalik ibn Marvanmi, mush Umayyi xalifadan bilsa Abdullah ibn Zubayrni o'ttirib Makkani yani qo'lga olgandan keyin Hajjaj qo'shin bostirib berib qo'lga oldi-ku. Olgandan keyin Abdullah ibn Zubayrni ishlaman uni buzitma deb yasg'ayani yana chaqirib biron qavatiga qaytirib qo'ydi ekan. Demak, uning maqsadi biron xalifaning nimasida faqat hisob qilmasdi, inovat qilmasdi. Buni bekor qilib o'zi Rasulullohning vaqtidagidek, Rasululloh bunday qilganini biz shunday qilamiz deb bunda islovatmi amaliyotda. Uning maqsadi xalifaninki qilganimizni yo'q chiqarib o'tish. Aniki keyin Umar ibn Abdulazizning vaqti kelgan vaqtida Umayyi xalifa buni yana nima qilsa deb ba'zi maslahat bergan. Yani to'liq bino qilyapsizlar, Abdullah ibn Zubayr qilgandek, yoki Rasululloh arzu qilgandek bunda qilyapsizlar deganda, yo'q. Men Ka'bani bu xalifaning o'yin chiqib qo'ymayman. Biraylar uni yasab, keyin buning qarshi biraylar podshoh bo'lgancha uni chiqib o'tiblam, yana tuzib o'tib, yana birisi yana esa bunda o'yin chiqib qoldi, mushalti qo'yib qo'ymaymiz deb shunday qo'yib. Tasavvurda shu nafqasiyatni degani halol pulda yetmagan. Bo'lmasa harom pulda yetibdi. O'ldimi halqa Ibrohim alayhisalomning diyonatidan qoldiqi bo'lg'achqa, bunda ba'zi faoliyatlarda ba'zi ishga rioya qilish bordi. Bu Ka'ba deb ulug'laydigan bo'lg'achqa, buni faqat halol pullar olmam chiqaranlar deb halol pulda yetishmaydi. Ash ajarlashatni payg'ambarlikda faqat sarkab ketgan vaqtida Rasulullohga payg'ambarlik evatilmagan vaqt. Aşsal kelib ketib, keyin bino qildi dedik hozir. Bino qilgan chaqda bu Hajarul Aswadni hamda elib shu joyga qo'ydigan odamni talash-tashib bo'ldi. Chunki buni qo'ygan kishi tarixiy bir sharafga erishadigan. Qabilalar ichida uning nomi chiqilgan, ondan bir-biriga qartab she'r o'qib faxrlanadigan, bizning aramizdan Hajarul Aswadni qo'ygan odam bor deb she'r ketib oldi-da. Arab biznama bu bir xil sharaf keltirdi shu vaqtga bu sharafni kimga beramiz? Yanda biz bakrak sharafli jamoat to'q biz deb deyish axiri ittifoqlashamay qolgan chaqda o'sha birisi maslahat bergan. Unda olsa hech kimni o'qimaydi. Mush tarafda mush darvozadan birinchi yo'lab chiga odamga shuni bilan tutqizaydi, shu bilan qo'yasiz. Hammalar ma'qulmi ma'qul. Sonra saqlab tursa birinchi yo'lab Rasululloh shu darvozadan chirib qoldi ekan. Chirib qolgan hozir sodiqul amin. Rasul omonatlik Muhammad keldi, mushu qo'ysin bo'ldi. Hammalar rozimi rozi. Yani kendinden ona Rasulullah cevap yaptı. Onda ilgili ya her bir kabilden bir de adam tollayslar, bir latın koymaz taşına. Anda her bir kabilenin adamı birden latının bir buçukunu tutup hemen tanımdı. Şerefke nail olmaz. O bir adamın kas şeref kesip kalmışsa deb gözü kızarıp olunur. Hiç kimge olmagan. Sonra Rasulullah'ın kılgan çağda Rasulullah hemmesi ma'qul deb o'zida shu shartlashgan bo'yicha birinchi yo'lab darvozadan kirgan odam Rasululloh bo'lgan. Nahotki ma'qul degan. Ham Rasulullohmi shu sharafga loyiq zot bo'lgan ekan, uni g'idib bilan qilmagan. Rasululloh shu 25 yoshlardamiki, balki shu chog'da nimani qo'ygan. Ka'bani bino qilish qatnashgan Rasululloh. Hatta Ka'bani bino qilib tash o'tkazib, tash to'shaverib, tashni ko'targaniga keyin ijtitilganda Abdul Muttalib ya Abu Talibmi birisi va kimin silvat bo'ldi atash nima qildi ekan degan chaqda kimin silvat deganmi shu chaqda bo'ldi qo'shtin ketgan. Ya'ni Rasulullohningki Alloh taolo o'rtini ochqizmagan asos. Shu chaqdan tortib inaya ilahiyya uni qo'g'dab turgan. Buning jarayoni shu hamda. Fa innahum taraku minha sab'ata azru' min al-hajari daqat bihim an-nafaqatu wal khashab. Chunki ular 7 gaz atrofida tashlab qo'ygan. Ash hijrna min al-hijri daqat bihim an-nafaqatu wal khashab. Chiqib yetishmay yoki yog'och yetishmay shunda qo'yib qo'ygan. Yog'och ishlarga o'xshay ekanda shu chaqda. Hozir tashdimga ustini yog'ochda yapqandi balki. Sabat azra zira degan odatda bir bilakdan do'p bir bilak. Buning miqdori 45 santa atrofida zira. Lekin 6 masalan gaz desak masalan gezgan shu bilak shu bo'lamdi yo boshqacha bo'lamdi? Bir gazni 80 sant kelganda 70 sant. 80 sant shu burunqi zira shu, lekin bular ziraning 70 yutliq qanimisi o'xshamagan ekan.
uning uzunligi o'zgarib ketgan. Hatto 40 santa, 50 santa tarafida, 45 santa, 50 santa tarafida zira. Gez deganimiz biz o'sha zirani tarjima qilamiz. Shu bo'lishi mumkin, gez. Odatda 80 santa taraf 85 santiga gez bizning vujudlar. Zira degan jeynekdan mushu qo'lning uchi qadar. Bularni mana mushtin tugib turgan holatda o'lchamda yoki qo'lning uchi turgan holatda shuni 5-6 santa, 7-8 santa u ham bo'ladi. Lekin shu 50-60 santadan chiqmaydi. Bizim vücutta aşağıdan hesablagan bo'lsa, şunu 80 santa degan bo'lsa. Ya'ni mo'risdan tortib. Ha. Mayradan kelma jeynekdan tortib hisoblaydi. Ammo musht arabcha ekan, musht bilanmi, mushtsizmi deydiganimiz. Musht tugilgan holatdami, ya bunda halqa ichilgan holatdami? Va qavli Ibn Abbas radhiyallohu anhu. Bu jumhurning qarashi Ibn Abbas radhiyallohu anhuning qarashi ekan. وكان يحتج بقوله تعالى وليطوفوا بالبيت العتيق. Mana atiq degan ko'na, qadimiy degan bo'ladi. Qadimiy baytni tavob qilsin degan buyruq bor. Endi baytni tavob qilish uchun qanday qilish kerak? Atrofidan aylanish kerak. Sen o'ttirdan kesib bilan aylanib olsang, bu atrofida aylanmagan bo'lsa demakchi. ثم يقول طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم من وراء الحجر. Yani deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijrning orqadan aylangan. Şu fakat tam kichik ko'ldan kesib o'tmay orqadan aylangan. Şu ba'zi kishilar tutmay orliqdan bundan o'tib ketganlar bor. Shunga durust bo'lmaydi. Shunga shu kichik tam so'qilgan shu o'ylar, shu 6 gaz asha namoz qilib, kabirning namoz o'qiydi. Va hujjat Abi Hanifa zahirul aya. Ana Imom Abu Hanifa sunnatiga vojib dedi deylar. Bunun dalili nima esa oyatning zahiri. Bu qanda istidlal bu zahir aya. Atiq deyilgan atqo'mi burunda shu aynan deyilgan. Hozir qaras burunda shu o'lvoch aynan degan. Shu zahir. Unda bizlar jumhurning dalili o'qildi. Bil bayt demak. Hozir Kaaba altida shunda tavob qilsang, ishdan o'tablam, kesiblam o'tsang, shu Kaabani tavob qilgan bo'lsa edi, bu zahirga islob deymiz. Haqiqat tushib tursa keyin hozir shu atiq hozir shu tamni billa qattiq atiq bo'ldi. Undan agar Abu Hanifa unda atiq munda shart qilsa, shu tamning hamma atrofidan aylan deb dalil ko'rsatsa bo'ldi. Jumhurning unda nima? Hozir mayadimni asha kesib o'tsangmi mayli bo'ldi dedi. Lekin qon keldi. Abu Hanifaning majburiy kuchli qarashi qon keldi, vojib bo'ldi. Maktabda sunnat deb qo'yibdi. Demek qandalan bo'lsa rukni ado qildi degan gap qon bilan bo'lsinmi? Dalilni nima desa, ana shu Kabani aylangan bo'ldi, ana shundimi demoqchi. Endi Rasululloh shu sirtida aylangan ekan, Huzani manasikum degan ekan, biz sirtida aylanamiz. Bakar ishlar aylanib qon qurbonlik qilib bakar. Va amma vaqtu jawazihi, endi qachonda aylansa joiz bo'ldi? Va ya vaqti bormi ya? Har qanday vaqtda aylansa bo'lamdi? Yani bu yerda vaqt belgilashda bu tavobni namozga o'xshatgan isti bor. Namoz o'qish cheklangan vaqtlarda tavob qilish bo'lamdi, bo'lmamdi. Agar namozga o'xshab qolgan bo'lsa, ma tarafdan vaqt belgilatiladi. Fa inna maqtalafu fi dalika ala thalathati aqwal. Ahadiha ijazatu at-tawaf ba'da as-subh wal 'asr. Birinchi qarash, bamdatdan keyin, asrdan keyin bo'lsin, chataq yo'q. Tavob qilish joiz. Har qanday vaqtda tavob qilsang bo'ldi demakchi. Va man'uhu vaqtu tulu' wal ghurub. Faqat lan kun chiqayotgan, petayotgan holatda lan cheklandi. Asrdan keyin bo'ldidan cheklanmaydi demakchi. Va huwa mazhabu Umar ibn al-Khattab va Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu. Va bi qala Malik va ashabuhu va jama'atun. İkinci qarash kirahiyatuhu ba'da as-subh wal 'asr va man'uhu 'inda at-tulu' wal ghurub. Kun chiqayotgan, petayotgan chaqda haram, cheklandi. Joiz emas. Ama asrdan keyin, bomdatdan keyin makruh debdi. Va bi qala Sa'id ibn Jubayr va Mujahid va jamaa. Üçüncü qarash ibahatu dalika fi hadhihi al-awqat kulliha. Üçüncü qarash mana har qanday chaq bo'laverdi degan. Bu İmam Şafii'ning, yani bir grup olimlar. Va usul adillatihim raji'atun ila man' as-salah. Yani delilning hammasini agar taqildi, mushu namoz o'qish cheklangan vaqtlar batda tavobmi, mush namozga o'xshaganlik uchun namoz o'qigandek deb qarasak, mush vaqt cheklandi yoki cheklanmaydi deymiz. Shunga berib taqildi. Amma vaqtu tulu wal ghurub fal atharu muttafiqatun ala man as-salati fiha.
kun chiqayotgan, petayotgan chaqda namoz o'qimaslik to'g'risida bu yerda asosiy hadislar bir xil keliglik deydi. Cheklindi deb. Fa'innahu yasjudu bayna qarnay shayton. Ba'g'on. Va tawafu hal huwa mulhaqun bis-salah? Talashtasning bir sababi tavof namozga o'xshash. Shu hukmda bo'lgan, shuning qetib etilgan narsimi emasmi? Fi dalikal xilaf. Bunda talashtash bo'lgan ekan, ma masalda talashtash qildi. ومما احتج به الشافعية حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا بني عبد مناف أو يا بني عبد المطلب إن وليتم من هذا الأمر شيئا فلا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت أن يصلي فيه أي ساعة شاء من ليل أو نهار. يا عبد مناف يا عبد المطلب جماعته أولادلره eğer sizler muşu işten bir mesuliyet üstünlüğü yapkarsanlar, yani şu Kabe'nin işlerini başkurduğuna, bunda hukuk kullandığı bulup kalsa, sizler muşu Kabe'ye kire tavap kıygan hiçbir kişine, keçik olsun, gündüz olsun, kanday saatte kirip tavap kılıştığını tosmanlar, diyen. Bunu İmam Şafii rivayet kıygan. Şuna namaz okuş çeklengen vakitla da bahs kıygan urunda, şu babda, İmam Şafii, bu namaz o'qish cheklindi deb kelib faqat shu Makka Masjid Haromdan cheklanmaydi deb turadi. Bu hadisga asos. Ya'ni bu bir xususiyat. Namaz o'qishdan cheklanmadi. Ha. Men namaz o'qishdan cheklangandan tavob qilishdan boshlanadi. An yusalli fihi yani. Namaz o'qish ne dedi bu hadisda. Mush tavob qilganda hech kirgan namoz o'qiydi-ku. Maqam Ibrohim. Çünkü tavafni qachon qis qilib, shirkatni bomdatdan keyin bo'lsa, kun chiqayotgan chaqda, bomdatdan keyin asrdan keyin tahiyyatul masjid deganda kan ma'lum bir sababi bo'lgan namoz bo'lsa mayli. Lekin haramning o'zida shirkat tavof rak'ataynimi mayli bo'ldi dedi. Mushadisga asos. Qanun yengizdan chiqqan bo'lsa, kun sharq tarafdan chiqqan ekan. Ka'badimi shu qaysi tarafga qarab namoz o'qisa o'qiydi. Kun chiqayotgan vaqtida nima namoz o'qisa Kabe qarab o'qiydigan inson. Chiqayotgan kun keyin turadi. O shu vaqtning o'zida shaytonning mungizda kunning nimasida bo'ldi shu vaqtda. Bo'dan ayani qarab o'qimay, bu keyinni qilib o'qigandan keyin bo'lmadimi deydi. Ya shu vaqt shayton shu qo'yishninki nimasiga o'zining unda mungizini qilib turib olsa, xuddi unda agar kun chiqishga qarab, masalan, qarinigina kun chiqishga qarab o'qigan kishi xuddi shaytonga sajda qilgandek bo'lib qoldi ko'rinishda. Biz amaliyotda hozir hamda bu taraf qarab o'qigan bo'lsin, bu tarafga o'qigan bo'lsin, kun chiqayotgan vaqtda chekildi. Bu deganda shayton u taraf turgan bo'lsa-mu, lekin shu chaqda shaytonda turgan chaqda sajda xuddi shayton mana sajda qilyotdi deb buni bunda masxira qilgandek bir ahvol bo'ldi. Shu uchaq namoz o'qimanlar deydi. Va bu sen mag'ribga kunbetish qarab namoz o'qisang shunda. Kabe'nin matematikçilerin meclis kalınca ağır kalan bilen matematikçiler kalınca es karab kıldı mı çağlayına? Demek şu Kabe'dimi o fakat hemen gün çıkış karab okumaydı şu çağda. Ayanga hemen tarafı okuyorlar Kabe. Herhalde ki adır biliyorsun es karab okuyorsun, biliyorsun es karab okuyorsun, biliyorsun es karab okuyorsun. Lekin şu çağda atayettin namaz okumanlar diye. Yetahrirradı. Yani madisine delil kıldı İmam Şafii. Ve gayruhu an İbn Uyeynete bisenedihi ila Cübeyr ibn Mut'im. Yana İmam Şafii'nin başkalarını Süfyan ibn Uyeyne arqali sanadi bilan Cübeyr ibn Mut'im radhiyallohu anhuga taqab rivoyat qildi dedi. Rivoyatda shu tahiyatul masjid olsun, boshqa qanday namoz cheklanish kerak shu vaqtda. Namoz o'qish harom deb qaralgan vaqtlarga kun chiqayotgan vaqt masalan. Tahiyatul masjid olsunmi illat yana o'xshash. Yasu bayna qarnay shayton. Tavobning shirkatini verin tavob qilib sen kechiktirib o'qisin bo'ldi masalan shu quruqqa yashirib kechiktirib o'qisin bo'ldi. Shuni Hanafiy mazhabda cheklangan vaqtda shu namozni o'qimaysan. Tavobni qilding ma'qul. Tavobni qachon qilsang bo'ldi. Tavobni qilib namoz o'qiydigan vaqtdan cheklangan vaqt bo'lib qolsa, buni keyin kechiktirib kun chiqib bo'lgancha o'qiysan. Shuna Hazrat Umar radhiyallohu anhu shu namozni o'qigan chaqda kun chiqayotgan, kun chiqadigan vaqt bo'lgan chaqda namozni o'qimay, keyin Kabe'ning sirtiqqa kun chiqqan chaqda boshqa o'qigan shuni degan rivoyat bor. tarafdan kuchli qildi. Vaqtalafu fi jawaz at-tawaf bighayri taharatin. Endi mushu masalami burunqi masalaga chetishlik bir taraf. Ya'ni bu tavof qilish namozga o'xshamdi, o'xshamamdi. Agar namoz deb qalsa, taharat qilish kerakdi. Shuni talashtash yana kelib chiqdi. Endi boyatinga masalada Hanafiy mazhab qandaydi? Tavof cheklanmaydi qachon bo'lsa. Lekin tavofdan keyin
2 rekat maqom İbrahim'de o'qiladigan namoz o'qish cheklangan vaqtda cheklandi. Demak, namozni sen kechiktirib keyin o'qisan bo'ldi. Yani taharat kelsak, bu yerda ijmo bor dedi. Ala anna min sunnatihi at-tahara. Tavobning sunnati ichida taharat qilish bor. Taharat tavobning sunnati. Taharat bilan tavob qilish sunnat. Bu yerda bir ittifoq bor. Endi ixtilof bor. Faqala Malik va Shafi'i la yuzi tawafun bighayri tahara. Bular sunnatlikda ma'qul deb bir puchish bo'lgandan keyin ma'lum deb bu sal ishbiroq qo'shimcha mazmunni qilib turibdi. Ya'ni taharat bilan nima qilsa sunnat ado bo'ldi. Sunnat bo'yicha qilgan bo'ldi tavobni. Ammo taharatsiz qilishchi bu chaqda u tavob hisob bo'lmaydi. Qasddan bo'lsin, savallik bilan bo'lsin. Tavob emas demoqchi bu. Wa qala Abu Hanifa yujzi'u wa yustahabbu lahu al-i'adatu wa alayhi dam. O tavob bulardan agar fursat bo'lib qolsa qaytilasi bo'ldi. Fursat bo'lgandan joyda bir raus o'rinda yalash imkoni bo'lgan ekan, sen o bosh og'ritib, dilg'ulda bo'lib yurmay, gach boshqa bir ishni qilyapsan bo'ldi dedi. Ammo shuni bilan kifoya qilib qolgan bo'lsa, bir qon kildi. Yani bir xil vacib demoqchi ma'noda. Taharatni shunama qon kildi deganki vacib. Abu Hanifadan shu vacib degan qarashni keldimaydi. Lekin Hanafi mazhabida ikki xil qarash bor. Taharat tavob uchun sunnat. Agar taharatsiz qilsa hech gap bo'lmaydi degan qarash. Yani bir sen de vacib degan qarash. Shart emas, vacib. Vacib bo'lgandan keyin qon bilan tuzilib ketadi dedi. Hozir Hanafi mazhabining bir qarashine keldi, ikki xil qarash bor amaliyotda. Wa qala Abu Thawr idza tafa ala ghayri wudu'in ajzahu tawafuhu in kana la ya'lam. Demak bu amdan sahvan jahilan deganni ayiribdi. Bilmay qolgan bo'lsa, bir hajamda bu tavob qilishning taharat bilan bunda shart yerimiz yo'q deb o'ylab, taharat yo'q holatda tavob qilib nima qilgan bo'lsa, uqmaydi. Mayli bo'ldi debdi. Wala yuzihu in kana ya'lam. Biladigan bo'lsa, bilib turib taharatsiz tavob qilgan bo'lsa, u tavob hisoblanmaydi debdi. Va Shafi'i yashtaritu taharata tawbat ta'ifi kashtirati dalika lil musalli. Imom Shafi'i bu namoz o'qishib turgan ekan buni kiyim kechkimi pokiz bo'lish kerak. Kiyim kechki najosat bo'lib qolsa, bu tavob bo'lmaydi. Yani kiyimning pokizligi shart. Tavobning joyi bo'lishi. Xuddi namoz o'qishga kiyimning pokizligi shart bo'lgandek. Amaliyotda kiyimning pokizligi shart deganmi toza kuch qarash emas. Vojib deymiz. Adi va tayabaga fatahir deb dalil keltirdi, ammo va tayabaga fatahir kiyim kechak gap emas. Yani sen dilingni, ichki dunyongni shirkdan, kufrdan tozalagan bo'ldi. Va tayabaga fatahir degan. Namozda masalan kiyim kechakda masalan qassobga qonunlar ya birsini urushib qolgan odam masalan qon yuqibdi ya birsini ajratgan odam qon yuqib qoldi. Biz endi o'qidi deylik. O'qsa bu vojibni qilmay namoz o'qigan bo'ldi. Tartib bo'lsa, boshqa shartlar joyida bo'lgan bo'lsa, namoz bo'ldi. Lekin vojibni tark qilganlik uchun kiyim kechakning pokiz tutish vojibini bu chaqda gunohga bo'ldi. Agar buyruqni va tiyabaka fatahir degan buyruqni olsaqmi, bu buyruq nima bildirdi? Vojibni bildirdi. Yani shartni bildirmaydi. Shart degan oshinas bo'lmasa, mashruutni yo'qlab ketadi degan narsa. Yani ko'pincha mazhabda shart deydi hamda. Yani badanning va kiyimning pokizligi namoz uchun shart deydi. Yani shart degan darajatin sal ojiz. Yani vojib degan qarash shu kuchli. Wa umdatu man sharata at-taharata fi at-tawaf hamda taharatni shart qilib turganlarning asosligini tavob qilgan chaqda qavluhu sallallohu alayhi vasallam lil haidi va hi Asma bint Umays radhiyallohu anha isna'i ma yasna'u al-hajj ghayra an la tatufi bil bayt. Rasululloh Asma'ga Hazrat Aishaga shunday degan. Hazrat Aisha ezkirib qolgan chaqda, ko'nglerim bo'lgan chaqda siz boshqa ham faoliyat qilavering, hojilik qilgan faoliyatni hammani qilavering, faqat lam Ka'bani tavopma degan. Va huwa hadisun sahih. Hazrat Aishaning hadisi Buxoriyda bor. Shu kechiktir tavop qilmasdan kechiktirib qolasiz. Keyin qilwas bo'ldi. Hatto Imom Ibn Taymiya qatorli ba'zi olimlar karvon ketib qoldigan, birlik kelganlarcha burunqi sharoit bek tasdi. Karvon ketib qoldigan, o'z yolg'iz keyin hamda saqishi saqlasa, nima qildigan bo'lsa, ketivas bo'ldi. Chataq yo'q. Tavqilmaydi degan fatvoni berdi. Keyinchi qilvas bo'ldi yoki fidya bervas bo'ldi deganda bir yo'l chiqaradi.
وقد يحتجون أيضا يعني بردليل بما روي أنه صلى الله عليه وسلم قال الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أحل فيه النطق فلا ينطق إلا بخير. Bu hadiste Kabe'nin tavaf kılışma bir namaz. Fakat lamamda bunun farkı Allah Teala onu da gap kılışka ruhsat kılgan. Şuna yaxşı gap kılsın başka qalayımqan gap kılmış onu. Lekin bu hadis aciz. Ko'chlab kelsa aciz chiqdi. Abu Nu'aym Hilya. Na'dif al-kamil. وعمدة من أجاز الطواف بغير طهارة أن تارسز طواف قسم بلدو دب قرغ الله يعني أبو حنيفة bunun asaslanğını icma ulema ala cevaz السعي بين الصفا والمروة من غير طهارة Safa Marve'ne tarihsiz tavaf kısım bulduğu, sa'a kısım bulduğu dipti. Bunun itibaqda وأنه ليس كل عبادة يشترط فيها الطهر من الحيض من شرطها الطهر من الحدث أصله الصوم. Enbiyada ro'za qiyas qilib turib, hayzdan pakulash shart qilingan ibodat bo'lsa, uningga tarix shart qilindi deyilsa bo'lmaydi. Masalan, ro'za tutish uchun hayzdan pakulash shartda. Hayzda holatda ro'za tutish yo'q. Unda ondan bu ro'za tutish uchun tarix bo'lish kerak deb shart qilgan shu. Hayzda holatda qilsam bo'lmaydi bo'lsa, tarix shart deb turarsan, ro'zda tarix shart bo'lmasa, hayzda tutqul bo'lmaydi-ku deydi. Yani bu naqd demek. Ağın delilini çıkıvatır. Mesela mağanda bunda bulmadığa mesela bu kaydanı yoklap kettiği demek. Hem ağının kıyılan kıyasını kıyas maal fark deyiş mümkün. Yani tavaf bilen namaz ikisini kıyas değil olmuyor. İkisinin farkı var. Bu onda paranlaşkılı buldu. Mamamaz mesela. Yani başkaca kişiler var. Rükû sucud diyor. Dua etmem. Rükû sucud yok onun da. Anda bir imamga iqtida qilish yo'q. Yani ce farqini aytilishi mumkin. Al-qawlu fi a'dadihi wa ahkamihi. Endi tavafninki sonlari, hukmlari. Sonlari kelsak, fa innal ulama ajma'u ala anna at-tawafa thalathatu anwa'. Tawaf 3 turli bo'ldi. Yani bu turlari degan bo'lganda a'dadihi. Tawaful qudumi ala Makka, Makkaga kelgan chaqda qilgan bir tawaf bor, bu tawaful qudum deb ataldi. Wa tawaful ifadati ba'da ramy jamratil aqaba. Bu hamda ashum Arafat minadan shunda yurib kelgan chaqda tawaf qilish. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Yani atlandi, yurib mangdi degan bo'ladi, ifada degan. Iqinla degan bo'ladi odatda. Chunki insonlar Arafatdan, Muzdalifadan, Minadan qanday mangdi? Sal kelgandek bunda iqtmadi. Adam iqini o'zida. Minaning ustida qarsashi Şu eqiyotganda ko'rindi. Adam daryosi shakllandi. Qurbonlik ayt kuni toshni etib bo'lgan chaqda Jamratul Aqaba degani ash Makkaga eng yaqin tarafdagi tosh. So'g'ra, usta, kubra deb tushga yuradi-ku mana. Shuni aytning birinchi kun toshni etib bo'lgandan keyin andin Makkaga kirib qilgan tavof. Va tavoful vada, uchinchisi vidolish tavofi. Yani tavaful qudum degani bu vacib emas. Vacib dediğalı bo'lishi mumkin, sunnat dediğalı bo'lishi mumkin. Tavaful ifada bu rukn odatda. Hajning rukni. Tavaful vada mu ya sunnat vacib deb qaraydigan olimlar bor. Wa ajma'u ala anna al-wajiba minha alladhi yafutu al-hajj bi fawatihi. Mishada vacib bo'lgani nima tavofni, uch xil tavofni. Ashini qilmasa haj bo'lmaydigan, haj qo'ldan ketib qoldigan bo'lgani shu tavaful ifada shu deydi. Yani vacib degani mishal rukn demak. Yani ihramdan chiqqan chaqda qildigan tavof. Va tavoful ifada mana. Wa annahu al-ma'ni bi qawlihi ta'ala thumma yaqdu tafatahum wal yufu nudurahum wal yattawafu bil baytil atiq. Wal yattawafu bil baytil atiq buyurgan bu oyatdagi tavoful ifada maqsad qilindi. Thumma yaqdu tafatahum degani ihramdan chiqqan chaqda kirlerini tazlab deydi. Tafat degan kirlerini tazlason, yani tazliq qilson demakchi. Val yufu nudurahum. Ondan beri men Makkaga borsam manda qilma, aj qilib bo'lgan chaqda manda qilma deydigan bir nazr qilgan bo'lsa, shu nazrlarni ado qilson demakchi. Ondan val yattawafu bil baytil atiq. Qadimiy baytni tavof qilson dedi. Mush tavoful ifada maqsad qilgan dedi. Biroq alın shu ruknini vacib. Ama başka mezhepte vacib degani ruknini ishlatish bor. Mana bu mezhepdan başka mezhepte fard vacib degani ruknini ishlatish bor. Vacib degani rukn degani. Wa annahu la yujzi'u anhu damun.
Demek tavaful ifadını kılmasa kan bilen o el olmaydı. Ruslun ketmeyi. Yani hiç bulmagandaklan buldu dedi. Hem de bireyler dişme el-hacc Arafa dedi ona. Arafat tutsam hacı oldu dese ya el-hacc Arafa diyen en muhim faaliyeti, en çoğun, en ehemmiyetli faaliyeti Arafat'ı turaş diyen buldu. Onun başka muhim faaliyeti bağ diyenini buldurdu. Ejninki 3 rüknü var dedi. Şunama kaç? İhram rüknü mü ya? Hem rüknü yok mesela. Hani mezhepte ihramın çirin diyen niyet taşımağı. Niyet rüknü oluşu mümkün. Ağır rüknü sen kiyimli kiysen özü vaciptir. Sen kiyimli kiyini çireye bile. İhram sarıl aciz rüknü ulaşkan. Demek tavafıl ifada işaret rüknü. وجمهورهم على أنه لا يجزئ طواف القدوم على مكة عن طواف الإفادة. Köpçülük alımlandı. Tavafıl kudum, tavaf ifadenin ornunu da senmeydi o. İzâ nesiye tavafıl ifade likevnihi qabla yevmin nahr. Köpçülük alımlar bu tavafıl ifade yevmin nahr'den keyin buldu dedi. Ama bunda buluttu. Tavafıl kudum diyen o Eid günde ilgiri, Arafat günde ilgiri buldu adette. Davanken o onun ornunu da senmeydi o deptu. Likevnihi yani likevni tavafıl kudum qabla yevmin nahr. وقال طائفة من أصحاب مالك إن طواف القدوم يجزئ عن طواف الإفادة كأنهم رأوا أن الواجب إنما هو طواف واحد. أن بولا طوافın maqsad o'sha bir tavof qilishni buyurgan Alloh taolo. Undan keyin kelgancha tavof qilgan tavofni shu bir tavof bo'lgandan keyin hisob shu tavoful ifoda o'rnida desaydi deb qarab. Wa jumhurul ulama ala anna tawaful wada'i yujzi'u an tawafil ifadati illam yakun tawaful ifada. Endi tavaful vada 3-chi xildagi tavof bu tavaful ifada o'rnida desam da simamdo. Ko'pchilik olimlar tavaful qudum desmaydi-da. Tavaful vada desam da desa desaydi deydi. Tavaful ifada qilmay, tavaful vada qilgan bo'lsa, bu shu o'rnida desaydi. Yoki niyatidan da tavaful ifada mush bo'lsin, vidami mush bo'lsin, mush bir tavof qilish fursati soat manchida o'ydirmoqchi ketmasam bo'lmaydi degan bo'lsa, ikkisini bir niyat qilsin bo'ldi. لأنه طواف بالبيت معمول في وقت طواف الوجوب الذي هو طواف الإفادة. يعني طواف الإفادة من وقت دا kılıngan bir tavaf bo'lgan ki şunu hisoblasak buldamasmı debdi. Farz Ramazan tutmay başqa Ramazan tutmay degandek. Otomatik aşonga ketidi, hisoblab degandek. Mana sen bir rukni bor deganingda. Bo'lgan sen undan to'rak turgan vojib yo sunnat tavafni qilib o'tasan, u otomatik aşo tavafil ifada kesib qoldi debdi. Bixila tavafil qudum alladhi huwa qabla vaqti tavafil ifada. Ammo tavafil qudum nima uchun bo'lmagan desa, bu vaqtdan ilgari vaqt kirmasda qilgan tavof bo'lg'achqa bu deydi. Va ajma'u fima hakahu Abu Umar ibn Abd al-Barr anna tawaf al-qudum wal wada' min sunnat al-hajj la li khaif fawat al-hajj. Abu Umar ibn Abd al-Barr istizkar deganda kitoblarda masalan hikoya qilgan bir ijmo' bor ekan. Nima debdi? Tawaf al-qudum bilan vada' ikkisi haji qilgan faoliyatning sunnat qatoridagi faoliyat debdi. La li khaif fawat al-hajj. Endi fakat lanımda hajga ulguranmay qolammikin deb kechikib kelgan kishiga sunnat hisoblanadi bu, hechkasi bu. Vaqt qisilib qolgan. Masalan, Arafat kuni oydirimdan chiqdi bu. Aytganda. Endi Makka ichirab, tavof qilib chiqmasa Arafatga, bak namashamgacha chiqib qolmaydi, Arafat qo'ldan ketadi. Bu qanday qilib uddul Arafat. Bu ahvolda uning sunnat emas, lekin vaqti yetadigan odamga sunnat demakchi. La li khaif. Illa sekmo tushdi ekan. فإنه يجزئ عنه طواف الإفادة. طواف الإفادة كين قيغان ديكن طواف القدوم o'rniga desa shu mayleri aldirib qo'yganmish. واستحب جماعة من العلماء bir guruh olimlar mana mustahab liman urida lahu hada an yarmala fil ashwat thalatha min tawaf al-ifada. Kechikib kelib bu odam udul Arafat chiqib qoldi. Tawaf al-qudumni qilolmadi. Keyin tavafil ifada qilgan chaqda tavafil qudum nima bir shu o'rinni to'ldirish uchun oldingi 3 rakatda tez mangab ildam mangab kach desa 3 qatim tavafda shuni oldirib mangishni mustahab topar. Chunki biz tavafil qudumda ashna ramalni sunnat degan to'p. Yani tavafil qudumning o'rnini to'ldirish uchun 3 qatimda bunda oldirib mangasi bo'ldi debdi. Yani suraning shu tavafil qudumdan boshqa sunnat emas. Tavaful qudumdan sünnet. Tavaful ifade ramal yok.
ala sunnati tavafil qudum mana. Tavafil qudumning sunnati bo'yicha, shu qoidas bo'yicha bunda qilyapsin. Wa ajma'u ala anna al-makki laysa alayhi illa tavafil ifada. Endi Makkilik kishilarga nisbatan shu tavafil ifoda bilan bor. Bu tavafil qudumda sirtdan kelmagan ekan, tavafil qudum yo'q. Vadam yo'q, chunki bu vadasi boshqa hech ketmaydi. Shu yerda turadi. Demak, uch xil tavafning bir xillam Makkiliklarga shu baki, ikkisi yo'q ekan. Bu shu nimadan Arafat kunisi qolgan o'tlar Arafat chiqsa bu tavafil qilmaydi. Ha, Arafat kun kelib qolgan ekan, tavaf qilmaydi deb mashg'ulga qolsa Arafat ulgurmaydigan bo'lsa, udul chiqdi dedi. Bu sirtdan kelgan odamga nisbatan tavaf qudumni qilmagan laqatni bo'lmaydi-ku, daraj bo'lmaydi-ku. Shu bayatning yengil shu. Shu chaqda tavafil qudumni qilmadi bo'ldi. Uningga nisbatan sunnat emas, kechib kelgandikan. Bu hamda keyin tavafil ifodani qilgan chaqda tavafil qudum qo'ldan ketib qolganlik uchun shuningga xos bo'lgan bir faoliyat, ya'ni ramal qilishni, ish aylanishda tez-tez mashni shu tavafil ifodani qilgan chaqda ashunda qilib qo'ysa, tavafil qudumning o'rnini azroq to'ldirib o'tadi. Wa ajma'u ala anna al-makkiyya laysa alayhi illa tawaful ifada. Bu kelish ketishman ekan, shu joydan bo'lgan ekan tawaful ifodadan qildi. Kama ajma'u ala annahu laysa ala al-mu'tamari illa tawaful qudum. Endi umri kelgan kishiga shu tawaful qudum bilan bor edi. Endi umri kelgan kishi uchun tawaful vido yo'qdi. U ketdi endi. Lekin ma ijma'da bo'lmagan bilan ba'zi tawaful vido va qudum degan bu hajda bor edi. Hamda umri qilgan tavafil qudum bilan ba tavafil vido yo'q deydi. Ijmo olgandan aksi yo'q chiqqan bundadir hamma. Ya u muxtalafun fi bo'ldi. Tavafil qudum bas yo'q deb. Yani tavafil vido yo'q degan gap bor. Aslida ijmo kelgan bo'ldi xilaf bo'lgan. Nima uchun yo'qdi? Yani kelasi mumkin, kelmas mumkin. Umriga olgan. Bu vido bo'lish kerak aslida buning. Balki Rasululloh shu umri qilgan chaqda u tavafil vidoda bunday qilish uchun deyishim. Balki Allah Taala nimet varsa, ömrü varsa tahsilden kılıyor ki Qilamiz. Unda xilaf sunna bo'lganda, ular bizda to'xtab qolganda. Ya Rasululloh tavob qilgan chaqda Hudaybiya jila ya umratul qado, undan keyingi vaqtlarda umri qilgan chaqda shu tavob qilgan, sa'i qilgan, ketib ketgan demakchi. Keyin yana tavofil vido deb ayrim bir qilmabdi keyin demakchi. Wa ajma'u anna من تمتع بالعمرة إلى الحج أن عليه طوافين طوافا للعمرة لحله منها وطوافا للحج يوم النحر على ما في حديث عائشة رضي الله عنها المشهور. يعني بريج ما واكن عمرك براب عمردن إحرامدن çıkıp anda hac qilgan tamattu qilgan kishi bunga ikki tavob bor. Bir qatim tavob qilib umrdan chiqadi shunami? Ihramdan chiqqanlik uchun bir tavob. Va tawafan lil hajj, haj uchun yana bir tavob. Qurbanlik kuni. Bu tawafil ifoda degan shu. Alama fi hadis Aisha al-mashhur. Hazrat Aishaning shu sayyidisiga Buxoriyga hadisni nima chiqsin? Dedi, alayhi tawafin. Bu vojib, ya'ni shu asos qilgan demakchi. Buni qilmasa bo'lmaydigan faoliyatning qatorida bu. Wa amma al-mufridu lil hajj falaysa alayhi illa tawafun wahid. Endi hajdan qilgan kishi faqat bir tavob qildi dedi. U bo'lsa shu tavafil ifoda. Vaqtalafu fil qarin. Endi haj bilan umrini bir ihrom bilan lam jublatgan kishida ixtiloflashib qoldi. Faqala Malik va Shafi'i, Imom Malik, Shafi'i va Ahmad va Abu Thawr yuzul qarina tawafun wahidun va sa'yun wahid. Qiron qilgan kishiga bir tavob bilan bir sa'i shu kifoya qildi deb. وهو مذهب عبد الله بن عمر وجابر رضي الله عنهم وعمدتهم حديث عائشة رضي الله عنها المتقدم. وقال الثوري والأوزاعي وأبو حنيفة وابن أبي ليلى على القارن طوافان وسعيان. ولا قران قيغان ديكين اشك تواب اشك سعي وادب. ورووا هذا عن علي وابن مسعود رضي الله عنهما لأنهما نسكان من شرط كل واحد منهما إذا انفرد طوافه وسعيه فوجب أن يكون الأمر كذلك إذا اجتمعا. چونك أمرنا ما شرط بر طواف شرط منغا أجگم بر طواف شرط ondan keyin her ikisiga ayrim ikki qatim ketadi. İkisi jamlansimi ayrim holatdimi ikki har biriga birdan deb. فهذا هو القول في وجوب هذا الفعل وصفته وشروطه وعدده ووقته وصفته. مش مناسب كلامنا من بيان قلدق.
والذي يطلو هذا الفعل من أفعال الحج مش فعاليتين كين هج فعاليتلرنن قطاردا بندين كين كيلدغان فعاليت قايسة طواف القدوم دين كين كيلدغان فعاليت ميتة والسعي بين الصفا والمروة صفا مروة أرلقدا سعي قلش وهو الفعل الثالث للإحرام فلنقل فيه demek bu ihram bağlandığı keyin 3-cü bir qıldığan faaliyet. İhram bağlaş, tavaf qilish, hamda sa'i qilish. Al-qawlu fi as-sa'i bayna as-safa wal-marwa. Safa marwaga bahs qilgan masala. Wal-qawlu fi as-sa'i fi hukmihi. Hukmi nima? Buni bahs qilamiz. Sifati qanday, shartlari qanday, tartibi qanday bo'ladi? Mushularda to'xtalamiz dedi. Al-qawlu fi hukmihi. Ana buning hukmi nima? Faqala Malik va Shafi'i huwa wajibun. Vajib degan şey rukun degan. Ma başqa mazhablar rukunni vojib deb ishlatadi. Va illam yas'a kana alayhi hajju qabilin. Agar u sa'i qilmasa, bu chaqda kelar yili ashqi xuddi bu hajni joyida qilmay buzib o'tgandek kelar yili qilish kerak bo'lgan. Demak, o'sha rukunni sa'ini rukun dedi. Arafat, tavof, sa'i uch yo'ldadir rukun. Wa bi qala Ahmad va Ishaq ibn Rahway va qala al-Kufiyun huwa sunnatun. Yani Kufiyunlar, yani Ebu Hanife yo başka fuqahalar dedi. Kufa alimleri sünnet dedi. Emeliyatta Hanefi mezhebinde vacip bu. Sa'i vacip, sünnet emas. Maliki mezhebinki qarashini xato naql qildi. Wa idza raja'a ila biladihi wa lam yas'a kana alayhi dam. Shu vacip deganlik bo'ldi-ku buni. Alayhi dam degan. Tarq qilsang qon keldi dedi. وقال بعضهم هو تطوع ولا شيء على تاركه. Yani bazılar o nafla mustahab ibadetler qatardan onu tarqi seçsin bulmaydı. Sünnete فعمدة من أوجبه ما روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسعى ويقول اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي. Rukun deb qaraganlar mujdalilni ko'rsatdi. Rasululloh sa'i qilinglar Safa Marvaning oraliqida. Chunki Alloh taolo sizga sa'i qilishni ezib etgan, farz qilib etgandir. روى هذا الحديث الشافعي عن عبد الله بن المؤمل. إمام الشافعي رواه عبد الله بن المؤمل وهو ضعيف. عبد الله بن المؤمل ضعيف. وأيضا فإن الأصل أن أفعاله صلى الله عليه وسلم في هذه العبادة محمولة على الوجوب. يعني رسول الله فاليته يعني واجب الاشتراك. إلا ما أخرجه الدليل من سماع أو إجماع أو قياس عند أصحاب القياس. يا بالدليل بالاشتراك حديثا. Ya icmadın ya ki zahiri emas munda adetke fuqaha bo'lib qolsa qiyosdan e'tirof qilgan ya qiyos bo'lish kerak. Bo'lmasa vojiblikdan chiqarib o'tmaysiz. Amaliyotda bu vojiblikni bildirsin, uning uchun rukunni bildirdi deb rukun deb oldi bular. Buyruq vujubni bildirdi. Payg'ambarning fe'llari vojiblikqa mahmul qilindi degan ekanda haj farzda bu shuning bayoni desa, shuning doirasi shuning saytida bir narsa o'tadi. خذوني مناسككم وعمدة من لم يوجبه قوله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما واجب أمس تبقر الله يعني ركن أمس تبقر الله مشاهد دل كتدي لا جناح يعني نفي الجناح ديان بو واجب أمس يعني بالدردو دمج قالوا إن معناه ألا يطوف ويقرأت ابن مسعود فلا جناح عليه ألا يطوف بهما تبقراته ابن مسعود يعني أن يطوف بهما يعني ألا يطوف بهما يعني طواف قمصه جناح ما يدو يجمعنا وكما قال سبحانه يبين الله لكم أن تضلوا يعني إذا كتمسكن الله وشن الله تعالى بيان برمتدو دينجم بولدم لألا تضلوا دينجم بولدم يعني إذا كتشن الله وشن دينجم ما يدو أردت من ده إيش بان وضعفوا حديث ابن المؤمل. ابن المؤمل حديث عاجز. عبد الله بن المؤمل دينك هو راوي أصل عاجز جدا. وقالت عائشة رضي الله عنها الآية على ظاهرها وإنما نزلت في الأنصار تحرجوا أن يسعوا بين الصفا والمروة على ما كانوا يسعون عليه في الجاهلية. حضرت عائشة البخاري ده شنو ده زهري سورب حضرت عائشة مش آيات كأساسا سعي قمصن بولدكان. Çünkü Allah Teala فَلَا جُنَاحَ يَطَّوَّفَ بِهِمَا diye dese ya bunda düşünüşü hata. Bu asla ensarla manat diyen bir butular bu Kudayt tarafı iken. Yani Safa Marva tarafta değil. Bunun ataytan bir xil talbiyat olayken bular. Bir xil ulug'laydigan ish ekan. Şu anda İslamiyet kelgandan keyin biz burunqida kim jariyatlikda bunda
ulug'lagandek bo'lib qolamizmi? Safa marva saqisa. Deb sas qilib qo'ringan ekan, endi ma oyat tushgan. Rasulullohdan so'ragan ekan, "Falajna alay ayyatawafa bima." Gunoh bo'lmaydi. Bu hajning faoliyatining ishidan bu. Buni qilaveringlar to'g'risidan, siz unda xuduksirabni qilish hojatsiz. Gunoh bo'lmaydi dedi. Demak, min sha'airillah degan ekan, sha'airillah degan so'zda dalil bor. Inna safa val marvata min sha'airillah. Alloh taolo belgilgan ibodat faoliyatning jumlasidan dedi. Vojiblikqa yoki rukunlikqa miyadil. Lekin tavob qilsang gunoh yo'q degan oyatda burun ibodat qilgan bir butunni shiyaditda siz xuddi shunga o'xshab qolasizmi deb bunda xuduksirab yurmanlarni u tarafdan chataq chiqmaydi demakchi. Demak bu yerda oyat shu aniq mana ala zohiriya demakchi. Hazrat Oyshaning qarshi mana. Demak ansarlar shu Safa Marvada burun jahiliyat vaqtida shu ulug'laydigan bir but vaqt. Va madanata thalithatal ukhra degan manat. Ta'dima libadul asnam yana shu manatni ulug'laydigan ashvat. Shunlar islomiyat kelgandan keyin biz yana shu sa'iy qilib qolsak xuddi shu ulug'lagandek bo'lib qolamizmi deb ansirabdi. Ansiramanlar dedi. فسألوا عن ذلك فنزلت هذه الآية مبيحة لهم وإنما صار الجمهور إلى أنها من أفعال الحج لأنها صفة فعله صلى الله عليه وسلم تواترت بذلك الآثار. الجمهور نمشن عشان ركن دبتر والدرسة رسول الله قيغان فعليتنا صفتشن ذاته شو سبا مرة سعي قيغان بدون ده الإسلام متواتر درجة يعني وصل السعي بالطواف يعني بهذا savobdan keyin sa'i qilishda Rasululloh shunda qilgan. Tavoq qilib sa'i qilgan. Demak, vojib desak bo'ldi buni. Shu yani bir mazhabni qarash. Al-qawlu fi sifatihi an Safa Marvani sa'i qilish qanda shaklda sa'i qilamiz. Sifat qanda bo'ldi. Wa amma sifatuhu fa inna jumhur al-ulama ala anna min sunnati as-sa'i bayna Safa wal Marwati an yanhadira ar-raqi ala as-Safa ba'da al-faraghi min ad-du'a. Başta biz Safatlıqqa chiqimiz deydi. Chiqqandan keyin bun sa'i qilishning qoidasi bunda. Taq chiqqan kishi taqdan duo qilib bo'lib past tushidi. Albatta duo qanday qilibdi? Rasululloh inna safa val marwa min sha'airillah degan bu oyatni o'qib, undan keyin tahlil takbir aytib bo'lib, la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illalloh vahdahu sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Deb 3 qitim shunda zikr qilib ekan. Bu ham duo dedi, biraz zikr, tasbih, tahlilni demakchi. Endi xohlagan duolarni qilib bo'ldi. Fayamshi ala jibillati. Tabiiy o'zining minishida ma'noda deydi, jibilla. Tabiiyatida. Hatta yablugha batnal masil. Ashu batnal masilga borgan qadar normal ma'noda deydi. Odatdagidek. Sajiya, jibilla, tabiat degan uch chiqadi. Ya batnal masil degan nima bu? Masil degan tağdan selkildiği, tağdan düşken su, iki tağının arasında olganken bu o'ttirib yayjig'lanib chuqurga. Shu yerda bir eqin bo'lib oqdi. Shu eqinning ishini demak. Shu eqinning ishi kelgan chaqda andin tez mana yuguraydi. Batnul masjid degan shu. Xuddi daryo eqinning ishi kelgan chaqda. Yo'q, jilg'ama emas. O'ymonliq yoki bu kichikina bir o'stanning arasida ya daryoning arasida bir eng chuqur yer bu. Ikki tog'ning oraliqligi eng chuqur yer. Matag'dan tushgan suv shu yerga yaqin bo'lib oqadi, matag'dan tushgan suv shu yerga yaqin bo'ladi. Fayarmulu fihi hatta yaqta'u. Shu oraliqda batnul masilda undan yuguraydi. Shunda o'tib qo'yadi. Hozir yeshil chiroq qo'yinglar. Ikki yeshil chiroq belgi bor, shuni oraliqda shunda yuguraymiz. Tizmamiz yoki ila ma yelil marwa. Marwa tarafdagi bir qirg'oqqa o'tib qo'yguchi demakchi. فإذا قطع ذلك وجاوزه مشى على سجيته يعني على طبيعته حتى يأتي المروة. أشي يشيل شغله وتأكد كان نورمال منها مروة تقبردون فيرقى عليها ونقشقدون حتى يبدو له البيت. البيت كرنجين قدر كابن كردوش ثم يقول عليها نحو مما قاله من الدعاء والتكبير على الصفا. الصفا ده نجم بوسا شهادة مش نداديدون. وإن وقف أسفل المروة أجزاءه. Marva tağının igiz yerga chiqmay, tuandirak shu tusim buldi deb. Tağning baqinda. Endi jamiyihim. Marva tağının cho'qqisi deb ayirib bo'lmaydi. Shunda tekshirlamda don qo'yilib bak past bo'lmaydi. Endi uningga ustiga chiqarsak, xotirjam, ravs ada qilgan bo'ladi.
Aşağıda belirtiş gerekin. Şu yerda aylanadigan bir yer var. Şu yerda aylanib mangız. Hammalarning qarshida shu tog'ning ustiga chiqmosin sudraq tusi bo'ldi ekan. Thumma yanzil anil marwa. Andiki marvadan tushdi. Fayamshi ala sijiyati hatta yantahi ila batnil masjid. Yana shu yeşil chiroq qaraylar, hozir yeşil chiroq bo'lgan ekan. O nima yo'q hozir. Shu yeşil chiroq kelguncha, ya'ni normal mangdi. Yeşil chiroq orlig'ida tiz yuguraydi. O'tib bo'lguncha. Safa tarafga o'tib bo'lguncha. Yef'alu dalika 7 marrat. Demak, berish bir, kirish bir, ya'ni berish bir munda. Berish kirishni bir hisoblamaymiz, bir qatni bir hisoblaymiz. Yef'alu dalika 7 marrat. Yabda'u fi kulli dalika bis-safa wa yahtimu bil marwa. Demak, berish kirish hammasi 7 qatim bo'ldi. 3 qatim berish, 4 qatim kirish degandek-a. Birisi 3 qatim bo'ldi, bir taraf, birisi 4 qatim bo'ldi. Marvaga kelib to'xtaydi. Berish 4 qatim, qaytish 3 qatim, oxiri marvaga kelib tuydi. Fain bada bil marvati qabla safa algha dalika shot. Marvadan boshlab qolgan bo'lsa, u boshlagan bir qatimlik hisob bo'lmay, safadan tortib hisob bo'ldi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nabda'u bima bada Alloh bihi. Yani nabda'u bis safa va yuridu qawluhu ta'ala inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Allah Taala oyatni safadan boshladi. Biz shu Allah Taala boshlagandan boshlaymiz degan. Va qala ata in jahala fabada bil marwati azza anhu. Agar uqmasdan marvadan boshlab qolamiz mayli debdi. Safaga bag'ishib bir hisoblanadi ekan. Wa ajma'u ala annahu laysa fi waqti as-sa'i qawlun mahdudun fa innahu mawdi'u du'a'in. Vaqti as-sa'i vaqtin tahdid, ya'ni sa'i qilgan chaqda belgilangan muayyan bir duo yo'q demak. Yani dua mahdud deydi. Sa'i qilayotgan chaqda belgilangan bir duo yo'q. Fa'innahu mawdu'u du'a. Çünkü bu dua qilgan bir vaqtim, nəhayət ulug' vaqtlarmi shu. Nəhayət ulug' ibodat qilayotgan, nəhayət ulug' vaqtlar. Shu duoni qilmasang bo'lmaydigan ma'lum bir lafz yo'q deydi. Wa thabata min hadis Jabir radhiyallohu anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kana idha waqafa ala as-safa yukabbiru thalathan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Safa tag'ining usti turgan vaqtida 3 qatim takbir aytdi. Va yaqul la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir. Buni 3 qatim deb bo'lib, ani duo qilib, marvudimi, ya'ni shunga o'xshash qilibdi deydi. Al-qawlu fi shurutihi, Safa marva orliqi sayqizning shartlari qasi. Wa amma shurutuhu fa innahum ittafaqu ala anna min shartihi at-taharata min al-hayd kat-tawafi. Yani ittafaqu degan so'zda bir masala bor ekan. Ya'ni jumhurning qarshida taharatsiz sa'i qilsin bo'ldi. Az sonliq olimlar bu tavaqqa o'xshash taharat shart etdi. Liqawlihi sallallohu alayhi vasallam fi hadis Aisha if'ali kullama yaf'alu al-hajj ghayra an la tatufi bil bayt. Bu Buxoriyga hadis. Va la tas'i bayna Safa wal Marwa degan bu oxirdagi jumla infarad riyazi ziyada Yahya an Malik. Duna man rawa anhu hadha al-hadis. İmam Malik rivoyat qilganlarning ichida Yahya lam mushu ortiq jumlani qetib rivoyat qilgan. Demak bu asli shu hadisning misli yo'q bu. Yo'q deb qaraldi. Yoki ajizdan bu ziyoda. Mushu ziyodaga islog'anlar hayzda holatda sa'i qilmaydi deb. Yani demak tarix shart. Va la khilafa baynahum anna at-taharata laysat min shurutihi illa al-hasan fa innahu shabbahu bit-tawaf. Mana magab abrun qilib qo'y. Va la khilaf baynahum anna at-tahara laysat min shurutihi. Taharat uning shartidan emas dedi. Oyada hayddan pokilashni debdi. Niyada odatlik taharat demakchi. Lekin jumhurning nazarida o junub holatda, ejda holatda, taharat yo'q holatda sayqis buldu. Mesut'un şemasdan. Mesut'un şemas. Buldur mu? Çünkü Mesut'un itibar alanda kandırılmasından Mesut'un işçi çeketkendikken hazır hükümet özgürleşmez. Ya hazır mı o Mesut'un işi kadar demez. İşi uçuk kılıtırlık degan ayrım yada. Hasan Basri lan tavakka o'xshatib taharat vacib yoki shart deb qarab. Al-qawlu fi tartibi. Ana buning tartibi qanday? فإن جمهور العلماء اتفقوا على أن السعي إنما يكون بعد الطواف. Tavaf başka ibadetlerden tertibi qanday bo'ldi? Tavafdan keyin andin sa'i keldi. Tertibi shunda. Wa anna sa'a qabla an yatufa bil bayt yarji'u fayatufu wa in kharaja min Makkah. Unda tertibga rioya qilmagan kishi boshda sa'i qilib o'tib bo'lib, andin tavof qilgan birisi bo'lib qolsa, bu Makkadan chiqib qolgan bo'lsa, meni qaytib kelib, tertib bilan qilib andin qaytadi. فإن جهل ذلك حتى أصاب النساء في العمرة أو في الحج كان عليه حج قابل. Ana rukni demakchi bu.
Agar umrida masalan anda ta'til qilib qo'yib, tartibga rioya qilmay, anda ehramdan chiqib, ayollar bilan birga bo'lib turmasa, bunda ish bo'lib qoldi. Demak, u umr nima chata qoldi demakchi. Endi hajda cho'lsa, hajda anda buzib o'tgan bo'lgandan keyin tartibga rioya qilmay, bu kelar yili haj qilish kerak. Bu xatarli ketgan. Yani jumhur tartib rukn vojib deb qarabdi. Val hadyu ma buzvatgandan keyin buning qurbonligi keldi. Yoki umrda buzvatgan bo'lsa qaytib bir umr qilish keldi debdi. Va qala Thawri in fa'ala zalika fala shay alayhi. Unda tartibni ra'yim bo'lsa masala yo'q. Va qala Abu Hanifa idza kharaja min Makka falaysa alayhi an ya'uda va alayhi dam. Vojib demakchi. Adil rukn deganlar va hech gap bo'lmaydiganlar va ya'ni mustahab deb qarabdi Thawri. Endi İmam Abu Hanifa ortaga turib vojib deb qarabdi. Fahada huwa al-qawl fi hukm as-sa'i wa sifatihi wa shurutihi al-mashhurati wa tartibihi. Sa'i qilishninki hukmini bayon qildik, sifatini bayon qildik, mashhur shartlarini, uning tartibi qanday bo'ldi bayon qildik dedi. Al-khuruj ila Arafa wa amma al-fi'lu alladhi yali hadha al-fi'la lil-hajj, ana haj qilgan kishi sa'yini qilib bo'lgandan keyin uni nima qilish kerak? Muhim faaliyetin birisi Arafat chiqish faoliyati bor edi. Favol xuruj yawm at-tarwiyati ila Mina. Endi Minaga chiqishmi aslida Arafatga chiqish uchun shu maqsad qilingan bir ish. Asli maqsad Arafat. Lekin Minaga shuni tayyorlik qilib, ro'sa shu tayyor turish uchun, taq turish uchun ashaga bir kun burun chiqamiz. Wal mabit biha laylat Arafa. Ata Arafat degan kechida Minaga chiqib qo'ngan. Bu sunnat endi. Hazır bu haj şirketlari bular hazır Saudiya Arabiston sunnatga bakra qilgan boshqa jutlarda xalq qijnalsin sunnatni tutishing kerak deb baklam zodi sunnatga erishmanlik qilgan ya bo'lmasa. Hazır bu hajilni Makkadan Minaga chiqadigan Arafatga o'tkazib Arafatdan Minaga keyin bunda o'tkazadigan shirkatlar qanday qildi? 8-kuni Minaga chiqish yo'q. Arafat kuni atdigandilar zodi uddul Arafatga chiqib tashlabdi. Demak, mana sunnatni yo'qotadi. 8-kuni kechiktirishga tashlab qo'ydi. Arafat qilama? Bunda qilib. 8-kuni kechda Arafatga chiqib. Arafatga tashlab. Atsa yo'lda chiqib deb, hozir chiqsam bo'lardi. 8-kuni Demak, bu sunnat hozir yo'qotildi. Hammasi emas, ba'zi shirkatlar shunday. واتفقوا على أن الإمام يصلي بالناس بمنى. Yani ittifaq kelgan bir o'rin imom jamoat bilan Minada 8-kuni yawm tarviya, yani Arafat turmiz degan kuni Minada namoz o'qiydi dedi. Jamoat bilan. Imom degani o'shada shu chog'dagi imomul muslimin yoki hajga qo'mondonlik qiladigan boshlar. Az-zuhra wal-asr wal-maghrib wal-isha biha maqsuratan. Peshin bilan asrni bir jamlab, mag'rib bilan ishani jamlab o'qiydigan. Qasr qilyapti. Qasr qilishda talashtash va amaliyotda qasr qilib o'qiydi. Illa annahum ajma'u ala anna hadha al-fi'la laysa shartan fi sihhat al-hajj. Demak, men bir ittifoq bormi? Mush ish, ya'ni Minaga chiqib, mushtaq namozida jamoat bilan qasr qilmanda bu hajga munosabat bormi, yo'qmi? Yo'q. Ya'ni buni qilmizmi haj bo'ldi demakchi. Sunnat. Ha, sunnat. Ya'ni bu hajning sahih bo'lishi uchun shart emas. Liman daqa alayhi vaqt. Vaqt qistilib qolgan kishi, vaqt qistilib qolgan kishi bo'lsin. Qanday kishi bo'lsa sharti sahih emas bu. Lekin nima? Hajning sunnatlardan. Summa idza kana yawm Arafa, andin Arafat kuni bo'lgan chaqda mashal imamu ma'an nas. Imom jamoat bilan hojlar bilan Minadan Arafatga qarab mangdi dedi. Arafat kuni atiganda bomdatdan keyin ya kun chiqadigandan tortib mangdi. Tam yurgandan tortib mangdi turdi. Va waqafu biha Arafat qilgandan shu yerda mavqifda turdigan. Mishayichi bo'lsin. Vallohu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.